Ollie, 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 I've got fishing, Ollie. Ollie, Ollie. Baski marramizga qarab Joni Polvonda husna gapda kirding. Lexus 570 nomlardagi Baski marramizga qarab. Mana Joni Polvon mahkam bo'ling Joni Polvon. G'allar oltir qushma. Husna gapda kirding Lexus 570 bilan. Mavodari besin Baski marramizga bordi. Qana. Bugungi to'yimizning qahramonini ko'ramiz. 3 ta tuy. Harakat qilinglar polvonlar, harakat qiling polvon. Ko'rganimizning oxiri. Sagap tegirning Lexus 570 bilan pastki marramizga bir tuya, bir tona 300 ming so'mga. Jonuqul polvon baxmalimiz bilan